Diqqat ta'ziya, og'ir judolik. Taniqli shaxs bugun afsuski vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun video rolik ostiga bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Paxtakor 79 filmini suratga olishda konsultant sifatida ish olib borgan. Paxtakor futbol klubining faoliyatini keng ommaga yoritishda o'zining katta hissasini qo'shgan jurnalist Mavlon Shukurzoda bugun 69 yoshida vafot etdi. U 1954-yilning 31-may kuni Toshkent viloyatida tavallud topgan edi. Biz kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz.